o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyevga temir yo'l sohasidagi yirik xalqaro loyihalarning amaldagi holati va kelgusi rejalar yuzasidan axborot berildi mamlakatimiz <imitimus> uchun transport yo'laklarini diversifikatsiya qilish jahon bozorlariga tez va erkin chiqish juda muhim shu bois davlatimiz rahbari xalqaro anjumanlarda bu masalani doim ko'tarib amaliy tashabbuslarni ilgari surmoqda qo'shni va manfaatdor mamlakatlar bilan til topishib loyihalar jadallashtirilmoqda ulardan biri 454 kilometrlik o'zbekiston qirg'iziston xitoy temir yo'li qurilishidir ma'lumki joriy yil 14 to'rtinchi sentyabrda samarqandda bu loyiha bo'yicha uch tomonlama anglashuv memorandum imzolangan edi noyabr oyida xitoyning birinchi loyiha tadqiqot instituti tomonidan dala tadqiqot ishlari olib borildi hisobot davomida rejadagi ishlar to'g'risida ham aytib o'tildi xususan bishkek shahrida loyiha ofisi tashkil etiladi loyihani boshqarish uslubi va tartibi muhokama qilinadi xalqaro moliya tashkilotlari bilan muzokaralar o'tkaziladi umuman birinchi iyungacha loyihaning texnik iqtisodiy asosini tayyorlash rejalashtirilgan prezidentimiz o'zbekiston qirg'iziston xitoy temir yo'li qurilishi loyihasi bilan batafsil tanishib chiqdilar xitoyning eng yetuk loyiha institutlari tomonidan ushbu loyihaning texnik iqtisodiy asoslari ishlab chiqarilishi ko'zda tutilgan umumiy uzunligi 454 yuz kilometr bo'lgan temir yo'l qurilishi loyihasi ko'zda tutilmoqda hozirgi kunda loyiha institutiga ko'zda tutilgan barcha mablag'lar to'lab berildi va xitoy loyiha instituti ushbu ishlarni yigirma uchinchi yilning birinchi iyuniga qadar yakunlash e, ko'zda tutilmoqda prezidentimiz tomonidan loyiha ishlari yakuniga yetgunga qadar bajariladigan ishlarni rejalashtirib olish bo'yicha topshiriqlar berildi bularga asosan yigirma uchinchi yilni o'n beshinchi yanvariga qadar bishkek shahrida loyiha ofisini tashkil etishimiz zarur bo'ladi va yanvar oyini yakuniga qadar qirg'iziston tomoni bilan loyihani boshqarish mexanizmini va strukturasi bo'yicha muzokaralar o'tkazishimiz kerak bo'ladi temir yo'lning asosiy texnik ko'rsatkichlari bo'yicha yagona yondashuvni ishlab chiqarishimiz kerak bo'ladi fevral yakuniga qadar qirg'iziston bilan ishlab chiqilgan takliflar xitoyning loyihalashtirish institutiga taqdim etiladi o'ninchi martga qadar uch tomonlama formatda loyihani amalga oshirish sxemasi bo'yicha taklif ishlab chiqiladi loyihaning dastlabki texnik iqtisodiy ko'rsatkichlari aniqlanadi mart yakuniga qadar e, loyihani amalga oshirish bo'yicha uch tomonlama hukumatlararo bitim loyihasi ishlab chiqiladi va tomonlar bilan kelishiladi aprelga qadar xalqaro moliyalashtirish tashkilotlari bilan muzokaralar o'tkazish boshlanadi davlatimiz rahbarini bu loyihaga asosiy urg'u berishlaridan maqsad ham shundan iboratki respublikadagi investitsion muhitni yaxshilash tadbirkorlarga sharoit yaratib berish ularning e, investitsion loyihalarini bajarish uchun zarur bo'lgan yuklarni mahsulotlarni e, yetkazib olib kelib berish va tayyor bo'lgan mahsulotlarni chet bozorga chiqarib sotishda qulayliklar yaratish hisoblanadi sohadagi yana bir mintaqaviy loyiha termiz mozori sharif kobul peshovor temir yo'lidir afg'onistondagi murakkab vaziyatga qaramay bu borada ham sezilarli siljishlar bor xususan joriy yil yozda afg'onistonning mozori sharif shahridan pokistonning torham shahrigacha tadqiqot ekspeditsiyasi o'tkazildi qayd etilganidek loyiha doirasida yetti yuz oltmish besh kilometr temir yo'l qurilishi mo'ljallanmoqda prezidentimiz ə, transport va logistika yo'nalishlarini qayta ko'rib chiqish jarayonida afg'oniston hududi orqali qurilishi rejalashtirilayotgan yangi loyihamiz ya'ni termiz mozori sharif qobul peshavar loyihasini bajarilishi nuqtai nazaridan batafsil ma'lumotlarni qabul qildilar trassaning uzunligi yetti yuz oltmish besh kilometrni tashkil etishi ko'zda tutilmoqda loyihani birinchi trassasini aniqlash jarayonida topografik kosmik tasvirlardan foydalanishga to'g'ri keldi undan keyin o'n besh kun davomida maxsus guruh boshchiligida bu hudud yana ko'zdan kechirildi natijada loyihaning birinchi yondashuvdagi texnik iqtisodiy hisob kitoblari chiqarishga erishildi asosiy qiladigan vazifalarimizdan biri pokiston afg'oniston bilan birgalikda uch tomonlama loyiha ofisini tuzish rejalashtirmoqdamiz va e, ushbu loyihani amalga oshirish uchun e, yo'l xaritasini kelishib olishimiz kerak bo'ladi yo'l xaritasini loyiha ofisi bilan birga ishlab chiqib ushbu loyihaning asosiy ko'rsatkichlarini loyihani qurilishi uchun qiziqarli bo'lgan eng yirik davlatlarga buni taqdim etishimiz kerak misol uchun xitoy arab davlatlari rossiya qozog'iston kabi davlatlarga ushbu loyihaning texnik iqtisodiy hisob kitoblarini taqdim qilishimiz kerak va o'zbekiston temir yo'llari tarkibidagi bosh loyiha institutimizni tayyorlayotgan loyihasini xalqaro konsalting kompaniyasi bilan birgalikda loyihani xalqaro talablar darajasiga yetkazishimiz kerak bo'ladi ushbu masalalarni prezidentimiz taqdimot jarayonida barcha bu loyihaga taalluqli bo'lgan mutaxassislar oldida taqsimlab berdilar va loyiha juda yam qattiq nazoratga olindi prezident shavkat mirziyoyev bu rejalarni ma'qullab hamkor mamlakatlar bilan yo'l xaritalari ishlab chiqish bo'yicha ko'rsatmalar berdi loyihani ahamiyatga ega bo'lgan joyi shundan iboratki qirg'iziston orqali tranzit yo'lini qurilishi bizga o'rta hisoblarda besh million tonna qo'shimcha tranzit yuklarni olib keladigan bo'lsa afg'oniston orqali quriladigan yo'limiz orqali tranzit yuklarni miqdori o'n million tonnagacha oshish istiqbolli rejalarimizda joylashgan lekin shu narsani ta'kidlab o'tish kerakki avvallari afg'onistonda umuman bo'lmagan eksport yuklari paydo bo'lishni boshladi va bu eksport yuklar o'zbekiston orqali tranzit orqali o'tib xitoyga eksport qilish yo'lga qo'yildi albatta bu narsa tadbirkorlarga juda katta qulayliklar olib keladi avvallari bu yuklar avtomobil orqali afg'oniston bilan o'zbekiston chegarasi ga olib kelinib u yerda juda ko'p tekshiruvlardan o'tib ko'p vaqt sarflangan bo'lsa bugungi kunga kelib afg'onistondan eksport qilinayotgan yuklar chegara orqali o'tishi deyarli qisqarib va ularni skaner mashina orqali temir yo'ldagi yuklar juda qisqa muddatlarda tekshiruvdan o'tkazish va hujjatlarni elektron tarzda rasmiylashtirish va undan tashqari yuklarni qisqa muddatlarda xitoy hududiga yetkazib berishga erishiladi bu ikki temir yo'lning qurilishi o'zbekistonning transport kommunikatsiyalarini diversifikatsiya qilib logistika imkoniyatlarini karrasiga kengaytiradi har ikki temir yo'l yo'nalishlarini qurilishidan asosiy maqsad o'zbekistonni xususan markaziy osiyoni transport habiga aylantirish osiyo va yevropa mintaqalarini bog'lash shuningdek mamlakatimiz transport yo'laklarini diversifikatsiya qilishdan iborat